Prezident Denovdagi voqeaga to'xtaldi. Denovda bo'lgan noxush voqea hammaning ko'zini ochishi kerak. Har bir hokim, prokuror, ichki ishlar, milliy gvardiya, favqulodda vaziyatlar va qurilish, sanoat xavfsizligi boshqarmalari rahbarlari o'z hududida yong'in xavfsizligini ta'minlash, texnik standartlarga amal qilish, palapartish qurilishlarga yo'l qo'ymaslik, yer osti tarmoqlar hisobini yuritish ustidan qat'iy nazorat tizimini o'rnatish shart. Hammasi qonun bilan hal qilinsin. Xudo saqladi, qancha odam nobud bo'lishi mumkin edi. Agar bu kunduzi bo'lganda nima bo'lardi deya Shavkat Mirziyoyevning so'zlarini keltirmoqda Kun.uz muxbiri. Davlat rahbari bo'lib o'tgan hodisa bo'yicha batafsil ma'lumotlarni e'lon qilish bo'yicha topshiriq berdi. Televizor orqali hammasini tushuntiringlar. Denovda shunday holat bo'ldi deb aytinglar. Yashiradigan O'zbekiston emas hozir. Shu ikki odam o'limi bizga sinov bo'ldi. Endi har bir viloyat hokimi shaxsan o'zi bunday hodisalarning oldini olish bo'yicha mas'uliyatni zimmasiga oladi. Endi bunday hodisa qaytarilmasligi lozim. Oldinda qish ehtiyotkorlik zarur dedi prezident. Viloyat hokimi To'ra Bobolov hodisa gaz tufayli kelib chiqqanini aytdi. Gazchilar e'tiborsizlik qilib past bosimli trubalar orqali o'rta bosimni ulab yuborishgan. Gaz sizib chiqib shunday holat yuzaga kelgan. Hozir hodisa prokuratura tomonidan jiddiy o'rganilyapti dedi hokim. Prezident bunga yo'l qo'ygan gaz ta'minoti xodimlari rahbarlari bilan birga tergov va surishtiruvlar natijasiga ko'ra javobgarlikka tortilishini ta'kidladi. Va bosh vazirga bir oy muddatda xatlov o'tkazib, natijasi bo'yicha qaror qabul qilish bo'yicha topshiriq berdi.